Mehnat migrantlari faoliyatini qo'llab-quvvatlash bo'yicha norma qonun loyihasiga kiritiladi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasining 2019-yil 22-oktyabrdagi majlisida deputatlar bugungi kunda hammaning diqqat markazida turgan va dolzarb ahamiyat kasb etayotgan aholini ish bilan ta'minlash masalasiga e'tibor qaratdi. Bu haqida Qonunchilik palatasi axborot xizmati xabar berdi. Majlisda aholi bandligini ta'minlash borasida bir qator vazifa va topshiriqlarni o'zida qamrab olgan yangi tahrirdagi aholini ish bilan ta'minlash to'g'risidagi qonun loyihasi muhokama qilindi. Mazkur qonun loyihasi parlament quyi palatasiga kelib tushganidan so'ng jamoatchilik, mutaxassislar, ekspertlar o'rtasida hamda partiyalar fraksiyalarida har tomonlama muhokama qilingan. Ta'kidlanishicha, prezidentning 2019-yil 17-yanvardagi farmoniga asosan ishlab chiqarilgan ushbu loyihaning yaratilishiga bir nechta obyektiv sabablar turtki bo'lgan. Avvalo, 1998-yilda qabul qilingan amaldagi qonun mehnat bozorining hozirgi holati va voqelikni aks ettirmaydi. Mehnat va bandlik sohasidagi mavjud muammolarni dolzarb masalalarni hal qilishga qaratilgan amaldagi normalar qariyb yaroqsiz holga kelgan. Kenakakini ishni ishlatgansiz? 3 ta ishlar. Soqolni ishlatgan 3 ta, real narsa 3 ta ishlar 3 oyga yetdi aka. Telefoningizda rasm eskisi rasmimiz bormi aka? Bor. Shuni ko'rsataylik. Kenakakimizni rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlar mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada o'tadigan ega bo'ldi. 2 yarim oyda. 2 yarim oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2 yarim oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgan keldi. Ishlatdilar. 3 oyda mana shu darajaga yetib keldilar aka. Moskva, Peterda dastavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar. Qolaversa, mehnat bozorini tartibga solishning yangi vositalari, xususan tadbirkorlikni rag'batlantirish, o'zini o'zi band qilish, shaxsiy tomorqa uchastkalarini rivojlantirish va ishsizlarni kasb-hunarga qayta o'qitish, ish stajini hisobga olishda yangi axborot tizimlaridan foydalanish kabilar borasida qonunchilik real hayotdan ortda qolgan. Qayd etilishicha, so'nggi 20 yil ichida mehnat bozorida jiddiy o'zgarishlar ro'y bergani hisobga olinsa, samarasiz eskirgan norma va qoidalardan iborat bo'lib qolgan ayni sohadagi qonun hujjatlarini yangilashga tabiiy ehtiyoj tug'ilgan. Mehnat migratsiyasini tartibga solish bilan bog'liq yangi munosabatlarni qonuniy tartibga solish davri allaqachon kelgani barchaga ma'lum, deyiladi palata xabarida. Ayni maqsadga erishish uchun qonunda bandlik sohasidagi davlat siyosatini amalga oshirishning moliyaviy vositalari hisoblangan jamoat ishlar jamg'armasi, xorijda mehnat faoliyatini amalga oshiruvchi fuqarolar huquqlari va manfaatlarini qo'llab-quvvatlash jamg'armasi kabi tuzilmalar faoliyati aniq-tiniq belgilab berilmoqda. Xabar berilishicha, mazkur qonun loyihasining asosiy xususiyati va ajralib turadigan jihati u to'g'ridan-to'g'ri amal qiluvchi normalardan tashkil topgan. Ya'ni loyiha 3 ta qonun, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 12 ta farmon va qarorida, Vazirlar Mahkamasining bandlik va mehnat bozorini tartibga solish, mehnat migratsiyasini tashkil etish bo'yicha qabul qilingan. 40 tan ziyod me'yoriy hujjatida ko'zda tutilgan huquqiy normalarni o'zida jamlagan. Alisher Usmonov sobiq Sovet mamlakatlari kibersportining eng nufuzli shaxslari ro'yxatiga kiritildi. Forbes Rossiya sobiq Sovet davlatlari kibersportidagi eng nufuzli 15 kishi reytingini e'lon qildi. Reytingda Dota 2 o'yinchisi Roman Ramzes Kushnarev yetakchilik qildi. Kuchli uchtalikda Counter-Strike bo'yicha dunyodagi eng kuchli futbolchilardan biri Global Offensive Navi ishtirokchisi Aleksandr Simple Kasilev va mintaqadagi eng obro'li elektron sport sharhlovchisi Ukrainadagi Mainchast studiyasi asoschilaridan biri Vitaliy Vlad Volochay ham bor. Reytingda kibersport klublarining investorlari, hammualliflari va rahbarlari, shu jumladan Rossiyaning AS of Orse Kibersport Holding kompaniyasi egalaridan biri Alisher Usmonov bor. Alisher Usmonov kibersportga qanday aloqasi borligini shunday izohlaydi. Ularning barchasi mening yosh tadbirkorlarim. Ular nimadir topadi. Bu qiziq bo'ladi desa, ularga pul beraman. 2015-yilda milliarderga tegishli
OSM Holding'a Virtus Pro'ga 100 million dollar sarmoya kiritishni rejalashtirayotgani ma'lum qildi. O'sha vaqtda kibersport tashkilotining asosiy aksioneri Anton Cherepinnikov edi. Cherepinnikov kiritilgan sarmoya hisobiga Navi asoschisi Aleksandr Kaxanovskiy bilan aktivlarni birlashtirdi hamda bozorning asosiy o'yinchisi AS Forte'ni shakllantirdi. Aynan Usmonov va uning sheriklarining puli sobiq Sovet davlatlarida sanoatning rivojlanishiga kuchli turtki berdi.